Девчонки, печенки. Ой, я подписана, честное слово. Toshkent. Я не ждала этого момента. 500 dollar sizniki bo'lishi mumkin hozir, bilasizmi? Mirsaid Murodilov hamma postiga bittadan like, bittadan komment bo'lsa, подписка bo'lganmisiz? Toshkent. Anavi, оранжевый sochli bola. Ana 500 dollar olardingiz. Toshkent! Ikkinchi akkauntimga подписка bo'lmagan ekansiz. 500 не судьба, to'ppa to'g'ri. A mani ikkinchi akkauntimga подписка bo'lmagan ekansiz, bo'lganingizda 100 dollar olardingiz. Пусть она. Qani? Toshkent! Dadan, dadan! Ikkinchi akkauntimga ham подписка bo'lmagan ekan. Подписка bo'lamiz, a? Toshkent, Toshkent ko'chalarida. Go. iPhone 16 yutib olish qiziqmi? iPhone 16 ni yutib olish uchun nima qilish kerak? Telegram ссылка siga o'tib olish kerak ekan. U pastda ekan. Pastda qayerdaligini biz Pastda qayerda ekan? Pastda qayerda ekan? Tushunmadim deydilar. Murodilov Mirsaidni Telegram va Instagram profillariga obuna bo'lib, Instagramdagi hamma postiga like, komment bosib, iPhone 16 ni ishtirokchisiga aylanib olasiz. Aylanamiz. Ha? 100%mi? Aylanasiz. 100% bo'lmasa. Butun Toshkentda aylanasiz. Lekin mana shu videoyimizni 1 million просмотр, 100 mingta like, 10 mingta komment, 10 mingta do'stliklarga jo'natib tashlagan bo'lsanglar, iPhone g'olibini Murodilov Mirsaidni Telegram kanalida aniqlaymiz. Ko'p.